obunachingiz 100 ming nafardan o'tganda qo'shaloq to'y bo'ldi. To'y ichida 100 ming obunachi yiqqan odam. G'ibat kanallar, har xil qo'shtirnoq ichidagi bir bizni madaniyatimizni sharmanda qilayotgan videolardan yiroqda bo'lsalar. Yo'q, unaqa qilib to'xtab qolmaslik kerak. Osha kompyuter tagidan chiqmay, montajdan chiqmay kerak bo'lsa ovqat ham yemay. Dengizni to'lqinida ham musorlar bo'ladi. Hech kim mashhur jurnalist bo'lib qolmagan. Assalomu alaykum, Iqbol Times kanal a'zolari. Bilamiz, bu kanalimiz yangi ochildi. Endilikda faoliyatimizni Iqbol Salimboyev kanalida faqat narx-navolarga qoldirdik va endi musiqani, intervyularni shu mashhur insonlardan, ya'ni shu poplik mashhur odamlardan intervyular olishda davom etamiz va endilikda bu intervyular hamda o'sha yangiliklarimizni, musiqa yangiliklari barchasini Iqbol Times kanalida kuzatib borishingiz mumkin. Bu kanalda faqat intervyularga to'xtalib qolmaymiz. Talantli bolalar yoki balki sizni talantingiz ham bo'lishi mumkin. Sizni ham ushbu kanalda ga taklif qilib qolamiz. Albatta o'zingizda qandaydir taklifingiz yoki murojaatlaringiz bo'lsa, albatta sharhlarda qoldiring. Bugun mana ko'rib turganimizdek, yana o'sha ustozimiz, poplik o'sha mashhur blogger Asilbek Hakimov xonadondamiz. Mana ko'rib turibsiz. Qo'limizda o'sha biz bilgan statuetka, bu statuetkani bilamiz, kumushdan bo'ladi. Obunachingiz 100 ming nafardan o'tganda bu bilib turibmiz, hozir tasavvur qilish qiyin, juda ham katta, mana Pop tumanida, o'sha Namangan viloyati Pop tumanida birinchilardan bo'lib Asilbek Hakim xonadoniga keldi. Mana yaqinda qo'shaloq to'y bo'ldi, to'ylari kuni keldi, adashmasam Asilbekga 100 ming obunachini to'plaganlar uchun keldi. Mana hozirgi kunda biz shu pandemiya tufayli kelishga sal kechikib keldik. Mana jichcha kechikkanimizda 40 ming obunachi qo'shilib qoldi. Bu deganimki, mana ko'ryapsiz, 140 ming obunachi bilan erishishni o'zi bo'lmagan, bungacha qandaydir mashaqqatlar kechilgan. Shuning uchun bugun Asilbek akadan yana intervyu olyapmiz, chunki muxlislarimizga qiziq bo'lyapti. Asilbek qanday faoliyat yuritadi, Asilbek qanday 100 ming obunachi kelib qoldi, bu juda qiziq. Hammaga qiziq. Hamma kecha ochsammi, bugun 100 ming obunachi to'plasam degan savollar hozirgi yoshlar shu narsa bilan aniqlanib qolgan. Shuning uchun hozir Asilbek akadan shu tavsiyalarni va mana shunday chiroyli statuetkalarga erishishni va shu YouTube'ni generalni bosh direktoridan mana shunaqa statuetkalar olish hammalarga nasib qilsin. Endi suhbat davomida Asilbek akadan bunga qanday erishishi haqida bilib olamiz do'stlar. Assalomu alaykum Asilbek aka. Endi mana bilamiz, hozir hamma YouTube kanaliga o'sha qiziqish ortib boryapti. Ham kimni ko'rsangiz, mana blogger bo'laman, boshqa shunga o'xshash takliflar. Hammada mana bu narsani ko'rishgan videolarda mana endi Jivoyini Pop tumanida endi ko'rib turishibdi. Mana o'zim qo'lim bilan ham ushlab turibman, bu narsa juda havasim kelib o'zim ham turibman. Bungacha qanday mashaqqatlar kechgansiz? Mana o'z faoliyatingiz blogerlik haqida, boshqa haqida bilamiz. Endi buni faoliyati qanday bo'lgan? Qanday 100 ming obunachi yig'ish sirlari, shular haqida ham bir odamlar bilan o'rtoqlashsangiz. Assalomu alaykum, yaxshi keldingiz. Shu qiyinchilik YouTube'da har birta sohaning o'zini qiyinchiligi bo'lgandek, shu blogerlik sohasini ham o'zini qiyinchiliklari bo'ladi. Hamma narsaning qiyinchiliklari endi YouTube sohasidagi asosiy qiyinchiliklar O'zbekistondagi internet muammosida bo'lgan shu. Keyinchalik bu muammolar asta-sekinlik bilan bartaraf bo'ldi. Mana shu darajaga sekin yetib keldik. Asosiy shu muxlislarimiz ko'rishni boshladi, kontentlar yaxshi yaratib bordik, shu sabab bo'ldi deb o'ylayman obunachilar ko'payishiga. Demak, 100 mingta obunachigacha yetib borish uchun yaxshi videolar chiqarganingiz, o'sha kontentni odamlarga yoqayotganligi asosan sabab bo'lgan. Albatta, obunachi o'sha yoqsa obuna bo'lishadi. Endi qarang, agar o'sha inson YouTube'da o'z faoliyatini boshladi deylik, yangi blogger, yosh blogger o'z faoliyatini boshladi. Albatta, hozir tavsiyalarini ham so'raymiz. Undan oldin bitta savol qiziq bo'ladi bizga. 100 ming obunachi, 100 ming obunachi bo'lish uchun masalan avvalambor odamlar YouTube'da faoliyat yurgizib turganda birdaniga shu kontingentga yetib kelish uchun qancha vaqt ketdi deb o'ylaysiz buni? 100 ming obunachi yig'ish uchun masalan sizlar qanday kechdi shu? Qancha masalan birinchi kanalimda 4 yil vaqt ketgan 100 ming obunachiga yetib kelishdi. Lekin ikkinchi bu kanalimda 1 oy ichida 75 ming obunachi bo'ldi. Keyin Dabavga yana 3 oy, 4 oy ichida shuncha odam yig'dim.
demek Asilbek Hakimov kanalida. Do'stlar, Asilbek Hakimov kanalini bilamiz. Shu futbol yangiliklari kanali, juda grafikalarga boy kanal, ko'rgan bo'lsangiz kerak. Asilbek Hakimov kadr ortida ishlaydilar. To'roy ichida 100 ming obunachi yiqqan odam mana shu inson bo'ladilar. Odamlar bor to'roydan berib 1000 taga ham yetkazolmayapti obunachisini, lekin demak, Asilbek Hakimovda o'sha tavsiyalarini olib yoki o'sha videolarini ko'rib, o'sha demak, hamma bular aytgan yo'l-yo'riqlar bo'yicha yursangiz, demak, menimcha erishsa bo'ladi. Bu aytayaptilar, hozir bir oyda 75 mingta odam yig'ish, bu bilmadim, juda rekord darajada bo'lsa kerak. Endi balkim biz uchun, biz popliklar uchun bu juda katta rekord deb o'ylayman Asilbek aka. Keyin mana kanalda obunachilar bilan mana nimasi bo'ladi, suhbatlar, takliflar kelib tushadi, masalan, albatta. Shu takliflar haqida, mana hozirgi kunda ko'proq qaysi yo'nalishlarga taklif ko'p bo'layapti va sizdan qanday takliflar ko'p bo'layapti va qaysi yo'nalishdagi kanallarni hozirgi yoshlarimiz ochsa ko'proq o'sha odamlar mana kontingent to'planadi va siz tavsiyalar uchun yoshlarimizga. Yoshlarimizga tavsiyalar shu bir yurtimizga foydasiga tegan kanal bo'lsin, hamda o'ziga moddiy tomondan ham yordam bo'lsin. Misol uchun hali g'ibat kanallar, har xil qo'shtirnoq ichidagi bir bizni madaniyatimizni sharmanda qilayotgan videolardan yiroqda bo'lsalar, har qanday yo'nalishni tanlasalar va u o'zlariga ham foyda va birovga ham foyda beradigan kanal bo'lsa, albatta shuni tarafdoriman va shu orqasidan ko'tarilishlarini xohlayman. Shunaqa yo'nalishda balki qiyin bo'lar, u yo'nalishda ko'tarilish, lekin o'zlari sevgan yo'nalishni tanlab qiyinchiliklarga qaramay shu yo'nalishda ketsa, albatta keyinchalik mevasini yeyishadi va uzoq yeyishadi. Hozirgi blogerlarni bilamiz, kanal ochishadi, 3-4 ta video joylaydi. Ertadan keyin kontent ko'paymasa, bo'ldi, yig'ishtiraman. Faoliyat to'xtatib qo'yapti. O'shanaqa yoshlarimizga nima deysiz? Ya endi haligi dengizni to'lqinida ham musorlar bo'ladi, haligilar bo'ladi, mashaqqat hamma narsada bo'ladi-da. Har doim o'sha o'zini maqsadi sari intilgan odam o'sha maqsad sari o'sha joyga yetib boradi. Haliginda ham kulmaydi, ham anos chiqib ketadi. O'zidagi irodasi yetmagan odam har doim yarim yo'lda qolib ketaveradi. Maqsadni qilib yarim yo'lda tashlagan odam hech qachon maqsadiga erisha olmaydi. Hamma narsada qiyinchilik bo'ladi. Qiyinchilikdan keyin o'zi o'sha ko'rinishni boshlaydi, o'zini mevalarini berish boshlaydi. Sabrda o'sha sabr qilish kerak doim. Agar bitta narsa kelishmoqchi bo'lsa sabr qilishga albatta. Yo sabr qilish kerak o'sha narsada, yo tajribali bo'lib qoladi, yoki o'sha narsada maqsadga erishadi. Hech narsa yutqazmaydi baribir. Demak, bu bitta narsani yoki birikta videoni joylab qo'yib olmaqish og'zimga yetishdi degan bilan ish bo'lmaydi albatta. Harakat qilish kerak, to'xtamaslik kerak, ha. Eng muhimi yana bitta muhim omillardan biri narsa odamlarda hozirgi kunda bilsangiz haligi tambalik kasalligi ko'payib ketgan, erinchoqlik kasali. Keyin mana bloger deganda o'zi asli kim bo'lish kerak deb o'ylaysiz mana? Bloger asli. Bloger degani izlanuvchan odam bo'lish kerak. Chunki bloger ya'ni bitta soha jurnalist yo'nalishini bitirmagan yoki bir qandaydir sohani bitirmagan inson bu bloger izlanib insonlarga o'zidagi bor narsani ko'rsatib berish kerak. Chunki blogerlikda madaniy tilda gapirishadi, chunki o'z shevasida o'zini tilda erkinlik xohlagan o'ziga yoqqan narsani ko'rsatib bera oladi bloger. Shuning uchun bloger bir izlanib hech kim qilmagan narsani qilishga harakat qilib, insonlarga yoqsa mashhur insonga ham aylana oladi. Demak, xalqqa foydasi tegadigan narsalarni ko'proq qilish kerak. O'sha odamlarga qiziq ma'lumotlar haqida berish kerakmi yoki oddiy bu misol Asilbek Hakimov obrazida ko'radigan bo'lsak, mana futbolda eng so'nggi yangiliklari yoki undagi eng qiziqarli kadrlar va shunga o'xshash narsalarni kanalingizda ko'rib boryapmiz. Buni oldingi intervyularimizda ham aytganman, shaxsan o'zim ham muxlislik qilib, ovozingizga muxlislik qilib kuzatib boraman. O'sha masalan ovoz yozish jarayonlari haqida video olamiz deganmiz. Albatta Asilbek Hakimov montaj jarayonlari haqida albatta olamiz. Keyingi videolarda olib boramiz. Masalan, video olish jarayonlarida yoki montaj jarayonlarida masalan bolalarga qanday tavsiya berasiz? Qiyinchiliklari qanaqa ularda masalan? Montaj qilyapsiz yoki boshqa
nutq so'zlashda qanday tavsiyalarni berasiz? Gapirishda ko'proq kitob o'qisa tillari kelishadi, asosan. Boshida o'zidan inson uyalishi mumkin, lekin hech narsaga e'tibor bermay harakatda davom etsa hamma narsa rivojlanib ketadi. Hech kim mashhur jurnalist bo'lib qolmagan. Hamma o'sha o'z ustida ishlagan, gapirib, o'qursa, o'qursa tillari ham kelishib ketadi. Professionalni jurnalist darajasiga yetib borish mumkin. Shu blogerlikda orqasida. Kerak, sanchimcha jurnalistni orqada qoldirib yuborish mumkin. Misol uchun biz o'zimizga ustozni bilib turganimiz Xayrulla Hamidov. Men YouTube sohasiga kirib kelganimda, shu futbol sohasiga o'tib jurnalistlik qilishdi, blogerlik qilishni boshlaganda Xayrulla Hamidovning kanalida 12 ming obunachisi bor edi. Menda 1000 obunachi edi. Lekin men izlandim, harakat qildim, to'xtamadim, YouTube'da ko'proq harakat qildim. Ular ancha tajribali va yilimizda hamma suygan, yaxshi ko'rgan jurnalist, sport jurnalist. Lekin keltiki zamon shunaqa bo'ldiki, yoshlar bo'lib Xayrulla Hamidov hozirga kelib 40 mingga yaqin obunachisi bor, lekin meni kanalim 140 mingga yetib keldi. Ya'ni 100 mingga o'tib ketdi. Men o'zim havas qilgan, o'zim yaxshi ko'rgan jurnalistdan YouTube sohasiga o'tib keta oldim. Demakki, odam harakat qilsa, o'zi havas qilgan insondan ham o'tib ketishi mumkin. Harakat qilish kerak faqat. Demak, hasad to'g'riga ko'proq havas qilish kerak, do'stlar. Hozirgi kunda bizda bu aksi bo'lib qolyapti bu narsani. Demak, mana bunday o'ylab ko'ringda, hurmatli kanalimiz a'zolari, mana Asilbek Hakimov bundoq ko'rdi, o'sha biz bilgan Zvezda, Xayrulla Hamidov, Abu odam Chimidinada chiqqan, o'zi bu odam ancha kontenti bor. U 4000, 5000 odami bor, odam bilan masalan 1000 obunachi bilan qanday raqobatlasha olaman? Yo'q, unaqa qilib to'xtab qolmaslik kerak. O'sha insonlarni ko'rish kerak, faoliyatini kuzatish kerak, havas qilish kerak va albatta mana natijani ko'rib turibsiz. Hozirgi kunda 100 mingga o'tib ketilgan deyilyapti. Demak, hamma narsaga havas, havas orqali erishiladi, do'stlar. Mana mana shu chiroyli statuyetkani o'sha bildik. To'y kuni keldi. Albatta. To'y kuni o'sha biz qandaydir sabablar bo'lib qolib ishtirok eta olmadik. Juda katta havaslar bilan daje kiyimlarimizni ham tayyorlab qo'ydik. Shu kunga chiqib shuni so'zlaymiz ham deb qo'yuvdik. Nasib bo'lmay qoldi. Lekin ushbu yangilikni eshitib juda ham xursand bo'ldik. Internetlarda, ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p ko'rdik. O'zi siz bitta joyga joylaysiz. Juda Asilbek Hakimovni bilamiz, kamtar insonlar. Shundan taqib ketib qoldi. Keyin biz ham o'zi asl boshqa joydan ko'rib qoldik. Keyin ko'rib odamlar sizlar rasmga tushgandan boshqadan kadrlarni ko'rib qoldik. O'sha kuni endi to'ying, odamni to'yi kuniga yana bitta mablag' sovg'a kelib tursa, dvoynoy bo'ladi. Endi bu ikki karra xursandchilik deymanda bu narsani. O'sha kunda masalan o'tgan ichingizdan o'tgan bir his tuyg'ular haqida ham mana 100 ming obunachiga erishishni o'zi bo'lmagan. Endi bundan keyin mana bu narsa Amerikadan kelgandan keyin bir ichingizdan o'tgan his tuyg'ular bilan shu kanalimiz a'zolari bilan bir o'rtoqlashsangizda. Bu yo'lga chiqqanini bilaman. UPS orqali UPS tizimida ko'rib turasiz. Amerikani bir 5-6 ta shtatidan o'tdi. Germaniyaga keldi. Germaniyadan keyin Moskvaga keldi-da, qandaydir Moskvada O'zbekistonga kirib kelish kerak-da, qandaydir sabablarga ko'ra Moskvada bir kun turdi. Rossiya, ya'ni Germaniyaga qaytarib yubordi, ya'ni Kiyol shahriga. Kiyolinga qaytdi-da, Kiyolindan yana u yerda bir kun turib, keyin aeroportdan bizni o'z Toshkentga yetib keldi. Toshkentda menga telefon qilishdi. Shu posilkangiz keldi, faqat karantin sabab bizda hozir eltuvchi xizmati vodiy, ya'ni biz hozir vodiy kiramiz Namangan viloyatiga. Bu yerga hozir bizni posilkamiz yo'q, shuning uchun qo'l anonsiga beramiz dedi, pochtasiga beramiz deyishdi. Undan keyin men hech qanday ma'lumotga ega emasdim. Ya'ni to'yim bo'lishiga 5 kun bor, 5 kun muddat qolgan. Hech qanday ma'lumotga ega emasman. To'yim kuni keldi, to'yga ketdi. Ya'ni bizda udumga ko'ra kiyovni navkarlariga boramiz, ketdik u yerga. O'sha lahzada bu kelgan ekan, lekin biz kiyovnikarda bo'lganmiz, uydagilar olib qo'yib qo'yishdi bitta joyga, qo'yib qo'yishgan. Keyin biz bilmaganmiz, kiyovlar kelib keldi. Kelin kiyov sahnada o'tiribmiz. Keyin o'sha o'rtada mani akam, o'zimni akam ham pochcham deb qo'ygan, pochcham o'zimni akam deb qo'ygan inson Otabek akam. So'zga chiqqanlarda mana sani sovg'ing keldi deb o'shanda gapirdilar. Bir ikki qo'shaloq bir haliga shodiyonadek bo'ldi. Juda xursandchilik kuchli bo'ldi. Ham to'yim bo'lyapti, ham bir lahzada o'zim shu orzu qilgan mukofotim keldi. O'sha birinchisi endi qandaydir sabablarga ko'ra
qo'limga yetib kelolmay qolgandi. Mana ikkinchisi da juda ham xursand bo'ldim. Baribir qo'limga tegdi, qo'limni ushlab ko'rganim. Qandaydir menga katta havas berdi. Chunki O'zbekistonda sport sohasida ketayotgan blogerlarchida juda ham bir bitta qo'lda sanoqligan bas, ya'ni olganlar, ya'ni o'shalar ichiga kirganidan juda ham xursandman. Ya'ni demak, sport sohasida ko'tarish juda qiyin. Albatta, juda ham qiyin sport sohasida. Demak, u juda katta mashaqqat talab qilgan, ma'lum bir vaqtlar ketgan, o'sha ishlash kerak, ishlash kerak, kerak bo'lsa o'sha kompyuter tagidan chiqmay, montajdan chiqmay, kerak bo'lsa ovqat ham yemay, shu ssenariy yozib, video montaj qilib, nima qilib bo'lsa ham harakat qilingan va oxiri mana mevasini ko'rib turibsiz. Aytayaptilar, O'zbekiston bo'yicha qo'l bitta barmoq bilan sanaytirgan darajada ham hali bu odamlar 100 mingdan obunachisini oshirgan yo'q. To'g'ri, futbol sohasidagi blogerlar juda ko'p. Biz bilgan futbol yo'nalishidagilar boshqalar juda ko'p, lekin ushbu natijaga erishgan insonlarda ikkitamiz. İki ama yazıf yani bitti statistik mağlup iki kişi iken futbol sahası boyunca futbol sahası boyunca iki kişi bilemiz ki hazır Telegram başka Instagram hem ictimai tarmaklarda futbol sahası da hem acayda ban grubu açıptı lakin şunday rekabetli içinden yuvarıp çıkıp 140 bin adamda nimetse buladı hazır sizde kuzatıp bari ötkenliğini uzayan jübegatta yutukta böyle hemen şimdi asıl belki sizge bugünkü suhbat için rahmet. Sizga shuni tilakdoshimiz ki, mana shu Iqbol Salimboyev, ya'ni Iqbol Times kanal a'zolari, shaxsan men Iqbol o'zim. Buni bilamizki, endi mana bunaqa juda specialist emasman YouTube sohasida. Adashmasam, buni Gold'i, o'sha tilaynosi 1 million obunachiga keladi. Albatta. O'ylaymizki, keyingi yil, shu yil, shu vaqtlarga safimizdan to'kilmasdan, Asilbekka xonadoniga kelib, mana shuni o'sha Gold ya'ni shu tilla rang deysin, ya'ni 1 million obunachi bilan ko'rishlikni iloh nasib qilsin Asilbek aka. Kanalingizga omad tilaymiz. Biz ishonamizki, bu kanal albatta 1 million obunachidan o'tib ketadi. Sizga bittadan bir tilagimiz, shu ishlashdan to'xtamang, futbol ma'lumotlarini berib turing. Juda ham qiziq ma'lumotlar biz uchun. Do'stlar, albatta videolarimiz sizga yoqayotgan bo'lsa, like tugmachasini bosishni ham unutmang. Kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang do'stlar. Asilbek Hakimovga omad. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammalaringizga omad tilab qolamiz. Albatta, Asilbek Hakimovga xuddi shu sizlar xohlaganlaringdek kuchli ko'p yozyapti. Video montaj tayyorlash jarayonlarini albatta yoritib beraman do'stlar. Bizni kuzatishda davom etinglar.